Lekin hurmatlaringiz aziz obunachilar, aziz akalar, aka ukalar, yurtdoshlar. Sizlarga xudo xolasa yangilikni nomer 1ni birini YouTube'ga obzorni qilib o'tganmiz. Bundan 3 kun, 4 kun oldin. Xudo xolasa mana bunday to'rg'ildirak Labo elektron Labo YouTube'da juda ham ko'plab xalqimizni shunday skuterlar qiziqadiganlar o'ziga jalb qildi va YouTube ijtimoiy tarmoqdan klientlarimiz chiqmoqda. Bundan oldin esa Andijon viloyati Paxtabodga ketgan edi. Sodiq tog'amizga. Xudo xolasa mana ikkinchi Laboyimiz ham tayyor. To'rg'ildirakli mini Labo. Eslatib o'tamiz, 6 ta akkumulyator bilan jihozlangan. Akkumulyatori haqiqiy Xitoyning toza 66 lik 6 ta original akkumulyator bilan jihozlangan. Motor miyasi esa 2000 lik bo'ladi. Bort razmerlari 1.30 metrli bo'ladi. Yuk ko'tarishi 1 tonna 200 kilogramm. Salon qismlari juda ham ajoyib, shinam, toza va akkuratni qilib ishlangan, rollari juda ham yengil qilingan. Tablolariga gap so'z yo'q. Tabloda multimedia, foto, klip, qo'shiq hamma narsani ko'rsatib bera oladi. Bluetooth va flashka orqali ishlaydigan to'rg'ildirak Labomiz. Xudo xolasa bu mana shunday ajoyib oppoq rangdagi Laboyimiz ham Namangan viloyati, Namangan shahriga Avazxon akamizga sotildi. Avazxon akamiz kechagina shu YouTube ijtimoiy tarmoqda mana shunday to'rg'ildirak Laboyimizni ko'rgan, elektron Laboyimizni va bizga murojaat qildi. Kelishdik. Mana o'zlarini chaqirdik. Tayyor bo'lgandan so'ng mana ko'rdi va baraka qildi. Xudo xolasa akaga ma'qul bo'ldi. Avazxon aka, mahsulotimiz yaxshimi aka? Ha, tenjenini sog' bo'lsin, yaxshi, rahmat. Minib ko'rdim, yaxshi ekan. O'linglar shundan. Hammaniga nasib qilsin. Yurishlari uni uchqudaylardan farq qiladi baribir, ha? Ha, yo, zo'r, yengil ekan. Yashang aka. Nasib qilsin. Ilohim uzoq yillar ko'zlagan naqayizga maqsadingizga minib yuravering aka. Sizga nasib qilsin. Rahmat. Obunachilarimizga nima deb qo'yasiz aka? Hammani ham o'linglar shundan. Hammaniga ham nasib qilsin. Avazxon akamizga qullug' bo'lsin. Xullas akalar, to'rg'ildirakli va tormoz qismi eslatib o'tamiz, jittisnoy. To'rg'ildirak ham jittisnoy tizimda ishlaydi, juda ham mustahkam qilib ishlangan. Manzilimiz Farg'ona viloyati Qo'qon shahri Dang'ara tumanida joylashgan. Dang'ara tumanida bazamiz ham aynan shu yerda akalar. Eslatib o'tamiz, bizda bo'lib to'lash kreditga yo'q, faqat naqd puliga sotiladi va arzonlashtirilgan holda. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, pastga nomerlarimizni yozib qolamiz, hammalarni kutib qolamiz. Sog' bo'lasizlar.